o'zimni yozgan she'rimda ichimdagi yovvoyi erkakni qog'ozga to'kaman. Nima qadrlanishi kerak? Fikrlay olish qobiliyati qadrlanishi kerak ijodkorlarda. Shaxs sifatida o'sha yuksak bir fikr oladigan, ayta oladigan odam sifatida qabul qilish yo'q. Kurash hissini uyg'otish kerak. Hammaligi omad. Hammaylar o'z mustaqil fikrligiga ega bo'linglar do'stlar. Ommani ketidan emas, o'zingizlarni ihtiyojingizlar, orzuingizlarni ketdan yuringlar, baraka topkurlar. Assalomu alaykum. Bugungi suhbatimizda Gulnoza opa Nabiyeva tarjimonlar, Oqsta opa Jamshid, Oqsta Jamshid Dalaxast guruhining solistkasi Nodira begim Nurulloh shoira va men Tilanso shoiraman men ham. Biz hozir asosan ijodkor ayollarning hayoti haqida gaplashamiz. Ularga bo'lgan avvalo munosabat va o'zini ishiga munosabati, hayotiga munosabati qanday qilib ijodga kirib kelgani haqida avvalo, keyin esa bu hayotni, ijodkor ayol hayotini mashaqqatlari va imkoniyatlari, plus va minuslari haqida. Umuman ijodkor ayol bo'lish qanday, ijodkor ayol kim, shu haqida gaplashamiz. Birinchi bo'lib qanday qilib aynan nimaga shu ijod yo'llarini tanlaganimiz haqida gaplashsak. Gunuspa, Oqstapa, Nodira. Gunus boshli. Ijodkor ayollar juda yaxshi mavzu tanlandi. O'zi nafaqat o'zbeklarda, bu har qanaqa millatda, umuman tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak, juda ijodkor ayollarning hayoti oson kechmagan. Bitta misol, shu men endi nemis shunos, nemis tili mutaxassisi bo'lganim uchun nemislardan misol keltiraman. Johann Wolfgang Goethe. Uni bir singlisi bo'lgan Cornelia ismli. Lekin tarixda undan hech qanaqa iz qolmagan. Lekin akasining asarlarini avvalo birinchi o'qib, ularga sharhlar yozib, o'zi ham mustaqil ijod qilgan qiz, lekin o'sha paytda tarixiy muhit shunaqa bo'lganki, ayollarni o'sha adabiyotga kirib kelishi imkonsiz narsaday qaralgan. Ayollar ko'pincha erkaklarning ismlari bilan ijod qilishgan yoki boshqalarning nomlari orqasidan nomlari bilan o'sha nashr qilishgan. O'zi ijod qiladigan ayollar mana o'zingizlar bilasizlar, O'zbekiston sharoitida qanchalik o'sha yoshligimizdan sen qiz bolasan, sen ro'zg'orga qarashing kerak, turmush o'rtog'ingga qarashing kerak, farzandlaring tarbiyasiga avvalo mas'ulsan degan stereotiplar bilan katta bo'lganmiz. Juda qiyin narsa, o'sha ijodga vaqt ajratish va o'sha bir fikr bilan yashash bu katta narsa ayol uchun. Chunki kundalik hayotimizda mana o'zim olib qaraydigan bo'lsam, men 3 nafar farzandim bor. Juda vazifalarim ko'p. Ona sifatida keyin o'zingizga ma'lum, faqat ijod orqasidan oila boqib bo'lmaydi. O'shaning uchun ishlashga majburman va kun bo'yi ishlaman. Kechqurun kelib, ya'ni o'sha farzandlarga qarash, ular bilan dars qilish, avvalo o'sha ovqat pishirish ular uchun. Shu kabi narsalar juda ko'p vaqt oladi. Tarjima qilish uchun faqat kechasi vaqtim qoladi. Balki shuning uchun kam ijod qilarman. Lekin bu agar ichingizda bo'lsa, shu qilishga majbursiz. Buni orqasidan ko'p pul topish imkonsiz, lekin shunaqa bir zarurat bo'ladiki, shu kechasi turib qancha charchaganingizga qaramasdan o'sha tarjima qilishga vaqt topishga, o'zingizni kuch topa olishga nimadir turtki bo'ladi. Bilmadim, sizlarda qanaqa, menda shunaqa. Men ismim Oqsta Jamshid. Endi bizani ko'p nafaqat ko'rib, eshitib tinglovchilar uchun
bu ma'lumot. Bizani oilamiz juda ham mashhur bo'lgani sababli bizani sharoitimiz umuman boshqacha. Hammanikidan ham bizani sharoitimiz biz ijodkorlar orasida oilasida tug'ilganmiz o'shaning uchun bu yerda hali ijoddan tashqari chiqib ketishga imkoniyati yo'q. Va o'zim baldab butun umr davomida yo'q ijodkor bo'lmayman deb kelganman, lekin mana hozir Gulnoz aytganlardek zarurat bor. Ijodkor hammamiz ham ayolmiz, hammadagi ayolga ayolni o'sha qanaqadir qilish kerak bo'lgan narsalarni qilamiz, majburmiz. Oilamiz uchun, bolalarimiz uchun qilamiz, lekin ijodkor ayollarning farqli tomonidan nimadan iboratki, o'sha zarurat bor ijod qilishga. Agar o'sha narsa qondirilmasa, ijod qilinmasa, odam qanaqadir hamisha bir qoniqmaslik hissi tark etmaydi. Shu qoniqish uchun o'zidagi shu ehtiyoj bo'ladi ijodga. Shuni agar olib chiqib keta olsangiz, shunda ijodkor bo'la olasiz. Baribir ro'zg'or tashvishlarga qayoqqa ketmaydi. Baribir shuni qilishga majbursiz, lekin amallasangiz, eplasangiz qilasiz. Qilmasangiz yo'q endi shu. Ijod men uchun erk degani. Men o'zimni yozgan she'rimda ichimdagi yovvoyi erkni qog'ozga to'kaman. Masalan, nega turkcha yozasan deyishadi. Bu o'zbek jamiyatidagi ayollarni erkini qabul qila olmaslik, ya'ni qabul qilishmaydi. Masalan, men o'tirdim, chekyapman deb yozsam, meni qabul qilishmaydi. Har taraflama siqishadi. Bu bolalikdan boshlangan narsa. Men ayol bo'lib o'zimni ko'rsatishim uchun illoki bir erkakday harakat qilishim kerak. Masalan, uyinga mehmon keldi, kichkina ukang yoki akang uyiga kiradi, chiqadi, kiradi, chiqadi, sen kira olmaysan. Ya'ni sen qiz bolasan, chetroqga o'tir, sen kirishing mumkin emas, men yo'l izlay boshlayman. O'g'il boladay bo'lsam, ya'ni shunaqa gaplashsam, shunaqa kiyinsam, o'sha uyiga kirib chiqa olaman. Ya'ni hozir tashqi dunyo O'zbekistonda, ya'ni juda ko'p davlatlarda erkaklar dunyosi. Ya bizga qiziq, ya'ni u dunyo ham. Ya'ni bu aslida bunaqa emas, lekin biz shunaqa qilib olganmiz. Bu tashqari erkaklarniki. Bu tashqarini ko'rish uchun, tashqariga chiqish uchun siz bir yo'l topishingiz kerak. Siz majburlaydi, masalan, erkakcha kiyinish yoki erkakka bu gaplashish yoki ijod qilayotgan bo'lsangiz, boshqa tilda o'zingizni, ya'ni ichingizdagi yovvoyi yoki yaxshi erkingizni qog'ozga boshqa tilda to'kish masalan. Ijodkor bo'lish umuman ayol ijodkor bo'lishi juda ham qiyin. Chunki tenglik yo'q. Oilada tenglik yo'q. Turmushga chiqasan, tenglik yo'q. Masalan, juda ko'p narsalarni biz ilohiy mas'uliyatimiz deb qabul qilganmiz. Masalan, ovqat qilish biz qilishimiz kerak, ayol qilishi kerak. Uy yig'ishtirish men qilishim kerak, ayol. Biz buni ilohiy majburiyat deb olganmiz o'zimizga. Bolalarimizni ham shunaqa tarbiyalaymiz. Tur, ukangga suvini ber. Tur, ukangga ovqatini ber yoki akangga qara. Ya'ni bu juda ham kichkinaligimizdan qon-qonimizga singib ketgan, ruhiyatimizga maydalab ishlangan narsalar. Biz bundan chiqib ketishimiz hozir juda ham qiyin. Ayni vaziyatda qiyin, lekin buni tarbiya orqali, maktabdagi ta'lim, ta'lim u qadar ahamiyati yo'q bu narsada, tenglikda tarbiya orqali, oiladagi yoki boshqa narsalar orqali o'zgartirsak bo'ladi va shunda o'zimizga vaqtimiz bo'ladi. O'zimizni erkin his qilamiz. Yo'q, boshqa ijod qilishimizga, yana ham yaxshiroq ijod qilishimizga yoki istagan joyimizda ijod qilishimizga, masalan, istagan chiqib chet davlatimizda ijod qilib kelishimizga imkoniyatimiz bo'ladi deb o'ylayman. Aslida ko'p gapirmoqchi edim, mayli, gapiring. Juda to'g'ri, juda chiroyli gapirdingiz. Yo'q, men masalan har doim ezilib ketaman-da. Kichkina bola bor uyda, masalan, bolaga shunaqa deyishadi. Ana amakinga pipingdan uzatib qo'y, berib qo'y, masalan. Bir qanaqadir u faxrlanadi keyin, men erkakman, ya'ni men shunaqa kuchim bor mana deb faxrlanib o'sadi. Qiz bola, to'g'ri o'tir, dasturxonga tegmasin oyog'ing yoki to'g'ri kiyin. Doimiy bir nima taqiqlarda katta bo'lamiz. Ertakilarga qaraydigan bo'lsak, qizlar doim
qo'riqlangan joylarda yashaydi va u qo'riqlangan joylardan chiqib ketmasligi kerak. Ularga va'da beriladi, bir chiroyli ya'ni shahzoda keladi, senga uylanadi. Bu ya'ni seni hayotingning mukofoti. Ya'ni qizil shapkacha masalan onasini aytganini qilmagani uchun o'rmonga chiqdi, uni bo'ri yedi. Ya'ni bu ertaklar, filmlar, dunyo qarashlar o'yib bizni miyamizga ya'ni ishlandi. Bizga uy ishlarini yoki mana shunaqa mayda ishlarni ilohiy bir nima dey o'qtirdi bizga. Ya'ni biz ishimiz deb majbur. Aslida biz bilmaymiz buni. Shunaqa chiroyli qilib o'rgatishdiki bizga. Masalan, turib men ham ba'zan kimgadir ovqat qilmasam xijolat bo'lib qolaman. Men qilishim kerakmi-da deb. Ya'ni shunaqa erkak va ayol ikkalasi ishlaydi masalan. Ertalab ishga ketadi, kechga keladi. Erkak o'tiradi, televizor yoqadi, ayol ovqat qilishi kerak. U televizor oldida o'tiradi, bola bo'lsa bolaga qarashi kerak. O'tiribdi hali ham televizor oldida, dasturxon yoyadi, ovqat suzadi, idishlarni yig'ishtiradi, yuvadi, u hali ham televizor ko'rib o'tiribdi. Ya'ni bir joyiga borganda portlaydi bu ayol va o'zi bilan kurashishni boshlaydi. Aytadi, to'g'ri, meni o'zimga ham istaklarim bor, lekin bu meni vazifam-ku deydi. Ya bu joyda menlik, ya'ni shaxsiyat yo'qoladi. Ya bu bir ayolda ichidagi tinimsiz ikki taraflama kurash sababli buni shaxsiyati yo'qolib boradi. Ya bu endi qanaqa shaxs, bu nima istayapti, nima xohlayapti, uni bilmaydi. U ruhiy miyasiga o'yilgan bosimlar uni yeb tashlaydi. Bu meni vazifam edi-ku. Mayli, men qilaveraman. Lekin o'ziga vaqt qolmaydi. Bu narsalarni o'zgartirish kerak. Masalan, yaxshi ijodkor bo'lish uchun. Masalan, arablarning bitta qo'shiqchisi bor, juda mashhur. Hatto u konsert berganda oliy majlisda nimalar to'xtatilgan majlislarda u chiqishi, kim ismi? Fayruzni. Yo'q, yo'q, undan oldingisi. U erkak masjidlarda ayollar qo'shiq aytishi, umuman ayollar qo'shiq aytishi mumkin bo'lmagan bir sharoitda erkak kiyimida borib masjidlarda duolardan boshlagan qo'shiq aytishida va juda tanilib ketgan. Men telefonim bo'lsa hozir uni topamiz. Shunaqa, ya'ni majbur o'ziga yo'l topishga ijodkor ayol ayniqsa majburki bir yo'l qilib ijodimni qilsam deyishga, ya'ni bu narsalardan, mayda narsalardan, mayda deymiz aslida juda katta narsalardan ortib ijod qilishga. Ota-onalarimiz tarbiyasida men hozir siz gaplaringizni eshitib turib tahlil qildimdi kalamda. O'sha onam bilan biror joyga yo'lga borsak, qizim, erkak kishini oldin kesib o'tma yoki taksida o'tirganimizda hech qachon erkak kishi, ayol kishi yon oldida o'tirmaydi. Bir falokat keltiradi degan narsa shunchalik singib qolganki, xuddi haligi qora mushuk kesib o'tgandek xulosaga kelishgandi. O'sha qizlarni yoshlikdan bir nima deydi, bir kuchini kesib ularni bir aqliy faoliyatdan ularga loyiq emasdek qaralgan. Hozir ham shunaqa. Lekin hozir jamiyatimizda kuzatilayotgan o'sha radikallashish, bir diniylashish, qizlarni yana o'sha hozir shunchalik erishib kelingan ozodliklardan yana orqaga tashlamayaptimikin? Nima deb o'ylaysizlar sizlar? Bunaqa mavzularda bilmayman, mahalla balki ko'p aytayotgandirimiz, mahalla boshqa deb kattaroq joylar aralashish kerakdir. Ya men zarurat deb bilaman, u ayolda, u qizi institutda borib o'qishini davom ettirishi zarurat, ya'ni majburiyat qilib qo'yish kerak u narsani. O'qisin u. Ya bunaqa narsalar bilmayman, bizga kelganda nima gunoh bo'lib qoladi. Yo'q. O'sha ba'zi narsalar borki, o'zimni oilamda joriy qilishga qiynalaman. Endi mamlakatni boshqarish qanchalik qiyinligini o'shanda tasavvur qilishim mumkin. Masalan, o'sha ta'limni ahamiyati. Qanchalik harakat qilaman o'sha jiyanlarimga tushuntirishga, lekin hozir masalan bir qiz jiyanim o'qishga kirdi, birinchi kurs. Hozir uni turmushga berishmoqchi. Nimaymish? Un sababi Toshkentda bir o'zi yurmasin, egalik bo'lsin. Shunchalik qiyinki jamiyatda bir odamlarning fikrini o'zgartirish.
Nima uchun qiz bola egalik bo'lish kerak? Nima uchun uni qaror mustaqil qaror qabul qilishiga imkoni bo'lmasligi kerak? Chunki qo'shnilar aytadi, bitta o'z yurib yub ketdi deb yetmasligi uchun. Bir nima deydi, sizlarda bir yechim bormi shunga? Qana qilib? Yechim yo'q. Mana shu muammoni bir hal qilsa bo'ladi. Bu juda qiyinda tushuntirish. Masalan, men onam ham tez-tez menga takrorlab turadi. Seni egallaring bormi? Egallaringni unutma. Meni nimaga men egam bo'lish kerak deyman. Onamga masalan, men 29 yoshdaman. 30 ostonasi. Masalan, shuncha yildan beri shu shaharda o'qib, nechta diplomlarim bo'lsa ham, onam aytadi, "Yo'q, seni egang bor. Egang bo'lish kerak. Kimgadir topshirish kerak." Onamga aytaman, "Ona, meni o'zimni fikrim bor, miyam bor, aql bilan tuqqansiz-ku. Men o'zim-o'zimga ega bo'laman" desam, "Voy, sen shunaqa o'zgarib ketdingmi, dod" dedilar-da. Bu odamlarga buni tushuntirish juda ham qiyin. Ular fojia deb o'ylaydi. Ana ha. Nima deydi? O shak keltirish. Bu ota-onaga shak keltirish. Faqat shunaqa bo'lish kerak. Ota-onaga shak keltirish, umuman jamiyatga shak keltirish va umuman men aynib ketdim. O'shani anaqasini bildiradi-da. Bu onam uchun juda ham masalan qo'rqinchli bo'ladi-da. Lekin baribir sekin-sekin baribir o'rganib ayniqsa yosh ulg'aygan sari qo'yadilar, tinch qo'yadi. Lekin-chi, bilasizmi, farzandni imkoniyatlari mana shu ota-onadan qo'rquv ostida yoshligida o'tkazib yuboradi. Chunki farzand anglamaydi. Balki meni onam meni qo'rqitib qo'yishini aytardi. Juda bir meni nazorat qilib bo'zimdan ushlamas, qo'rqitib qo'ymoqchi bo'lib, anaqa o'ylab yur, qadamingni o'ylab bos degan ma'noda aytar. Lekin men har doim uni jiddiy qabul qilib qo'rqqanman-da. Doim anaqa juda kuchli nazorat, go'yoki har doim peshonam orqasida ota-onamni ko'zi turgan deydi. Va bu mani o'zimga ishonchimni kamaytirgan. Ko'p imkoniyatlarimni ham ba'zida o'tkazib yuborganman men. Mana shu qo'rqqanim uchun tashqi dunyoga chiqmaganman-da, ichki dunyomda qolib ketaverganman-da. Hamma narsa qo'rqinchli tuyulganda menga. Buni to anglab yetguncha peshonamga nimadir taq urilib, to'xta, men o'zim borman hayotimda, o'zimni hayotim bor, men o'zim o'zimga egaman deb o'z so'zingga ishonch bilan aytguncha qancha vaqt o'tib ketadi. U ham qanaqadir zarba orqali tushunib qolasan-da. Bu narsani tushunish qiyin, chunki jamiyatda ayolni shaxs, qiz bolani shaxs qilib tarbiyalashga umuman ehtiyoj yo'q-da. Na u ta'limda bo'lsin, na oilada bo'lsin. Masalan, men eng katta muammoim deb shuni ko'raman-da, nainki ijodkor, hali ijodkorlikni qo'yib turaylik. Ijodkor bo'lish bu shaxsman deyishda. Prosta ayollarga, masalan, oddiy ayolga sen shaxssan, sen shaxs bo'lasan, seni jamiyatda o'rning bor. Shaxs degani kim? Men oddiy ma'noda tushunaman, jamiyatda o'rni bor. Jamiyatda o'rni bo'lish kerak-da ayolni. Lekin ayol qiz bola unday tarbiyalanmaydi. Sen ertaga jamiyatda o'rning bo'lish kerak bo'lgan odamsan deb aytilmaydi hamda, lekin eng nimasi qizlar ham shunga, ayollar ham shunga ko'nadi. Endi ayollarni qanchalik ayblash to'g'ri, noto'g'ri bilmadim-da, chunki hech qachon bu ma'lumotni olmagan, hech kim unga unday qaramagan. U shaxs bo'lishi mumkinligini hatto xayoliga ham keltirmay o'sadigan bir vaziyatda ayol aybdor deyish ham xato-da, qiz bola aybdor deyish ham xato. Lekin o'sayotgan aksar qiz, ayol bilib o'sadi-da, o'sha jamiyatda uni o'rni yo'qligini, uni o'rni oilasida. Jamiyatda u ikkinchi darajali odam, oilada ham ikkinchi turadi. Endi ko'pchilik, ko'p erkaklar bilan shu mavzuda tortishganmizda, baribir ayollar oilada ham ikkinchi kim desa, "Yo'q, masalan men oila qurmaganman, sen bilmaysan erkakka ayolning qanchalik ta'sir o'tkazishini." Bizda naha bor-u, vazir. Aslida ayol xotin vazir, erini lekin vazir boshqaradi deydi-yu. Qanaqa ayol bo'lishiga qarab. Shunaqa deydi. Shunaqa ayollar borki, ya'ni bostiradigan, lekin hozir etayotgan narsalar, etilayotgan narsalar bu aksariyat odamlarda bo'ladigan narsa. Men gapirmoqchi emas edim, sizlarni eshityapman. Juda diqqat bilan gapiring. Jamiyatimiz uchun bu juda katta yo'qotish deb hisoblayman. Chunki masalan, aholimizning yarmi ayollardan tashkil topgan qizlardan, to'g'rimi? O'zi odamning hayoti o'sha bir ongli hayoti boshlangandan shu ma'lum bir 18 yoshdan deylik, 18 yoshdan bir 25 yoshga eng kreativ fazasini biz yo'qotib qo'yamiz. Shunaqa. Bu nafaqat ayollarda, balki erkaklarda ham. Chunki mana shu oila qurish mayda-chuyda maishiy narsalarga sarflab yuboriladi. Nima uchun bizda bir kuchli bir asarlar yozilmaydi? Kuchli bir asarlar yaratilmaydi. Chunki boshqa yo'lga yo'naltirib yuboramiz. Maishiy narsalarga yo'naltirib yuboramiz. Bu juda achinarli. Afsuski, mana shu ayollarni bir anaqasini qirqish.
ularni bir xizmatkorga aylantirish. Muzba ikkinchi tomondan o'sha gapingizga qo'shimcha qilaman. Ana 18-25 yoshda bo'lmaydi deysiz-ku, o'sha kreativ bo'ladigan. O'sha paytda odam dunyoni anglab, o'sha dunyoga reaksiyasi bo'ladi, isyoni bo'ladi-da, chiqishi kerak-ku. O'shanda zo'r asarlar tug'iladi, o'shanda zo'r so'zni aytadi. Kerak bo'lsa o'sha paytda yoshlar mayli ijodkor bo'lmasin, ko'chalarga chiqib o'zini fikrini aytib, yetakchi kuchga aylana oladi-da yoshlar. Boshqa mamlakatlarda-da erkinroq mamlakatda-da. Va bu eng yaxshi narsa-da bizada-chi? Bizada qarang. O'sha qizlari 18 yoshda zo'rdan, deylik shaharga, nahaga yuborishadi o'qishga, undan ham kamini. Uydan chiqmagan qizlar, deylik yigitlar, uydan chiqmagan yigitlar, ularda tajriba yo'q, ular hayotni bilmaydi. Ular shu uyiga keladi, maktabga boradi, ha shu ota-onam ekan, hayot, shu o'qituvchim ekan va mana shu pastga qarab, deylik jimgina yashaydi. To'g'ri, hozir internet davrida bag' boshqacharoqdir, lekin men o'zim bilgan, o'zim o'smirligim o'tgan davrni aytayapman-da. Ular hayotni bilmaydi, tajriba yo'q. Ular nimaga reaksiya bildiradi? Va bu reaksiya bildirish uchun anglash kerak-ku. Hayotni bilish uchun hayotni tajriba qilib ko'rish kerak-ku. Lekin bizda yoshlarda yoshligidan boshlab hayotni tajriba qilib ko'r degan erk berilmaydi-yu. U hayotni tajriba qilib ko'rsa, u anglaydi. Siz aytganingiz 18 yoshga kelganda yoki 20 yoshga kelganda nimagadir isyoni bo'ladi, nimagadir reaksiyasi bo'ladi, nimandir qattiq qabul qilmaydi. Yo'q, men bunday bo'lish kerak deydi-da. Yoki bunga qo'shiladi, juda keskin anaqasi bo'ladi, otashi bo'ladi-da. Va uni chiqara oladi 25 yoshgacha. Bizada 18 yoshdan boshlab endigina hayotga qo'rqib, pisib keladi. Keyin vaqt o'tadi. To 25 yoshgacha nimada, qayerdaligini bilolmay, anglolmay, anaqada tushib qolganday bo'ladi. Endi atechecha qilib keladi. Ha, ha. Va vaqt o'tib ketgan bo'ladi. Dahshat. Aslida bizda yoshlar ham yo'qotilgan avlod dedik, to'g'ri shu narsa hamda. Va 25 yosh o'tib ketgandan keyin dahshatga tushadi. Bizda agar uyg'onsa o'shanda hamda 25 yoshdan keyin bizda hali endi o'smirlik isyoni uyg'onadi. O'smirlik isyoni o'shanda uyg'onadi. Bu juda ham. Men doim solishtiraman ishxonamizga Germaniyadan doim qizlar, yigitlar shu 16-17 yoshda praktikantlar kelishanda amaliyot o'tash uchun. Ular bilan suhbatlashsangiz va men doim bizni yoshlar bilan solishtiraman. O'sha 16-17 yosh yigit qizlar 6 oy Hindistonda yoki Afrikada yoki dunyoning boshqa joylarida sayohat qilib, tajriba to'plab kelgan. Ular siz bilan teng-teng fikr almashib oladi. O'zining fikrini bayon qila oladi. Chunki ularda shu erkinlik bor. Ular ham qiz bola bo'lish mumkin. Lekin biz hozir masalan Toshkentga kelmagan qizlarimiz qanchada? Uning uchun ruxsat tegmagandir. Yoki kim Toshkentga kelish uchun kelib bu yerda ta'lim olish uchun ularga ega kerak degan fikrda ko'pchilik ota-onalar shunaqa fikrda bor. Achinarli. Hatto o'z hayoti bo'lishiga qo'yishmaydi-yu, qanaqa qilib o'z hayot men borman deb isyon qilish. Men juda yaxshi. Lekin bunozba boy aytdingiz-ku, davlat haqida aytdingiz. Ana masalan, bir oilani boshqarish qiyin, uni plus minuslari bor dedingiz-ku. Lekin menchi shunga qarshiman. Chunki bizda ko'p narsa baribir davlat qo'li bilan amalga oshiriladi. Qarang, SSR davrida qizlar o'qirdimi? Yo'q. To'g'rimi? Shaharga yuborilardimi? Yo'q. Va birdan 50-chi yillarga kelib bu modaga kira boshladi. Nimaga? Odamlar istagani uchun emas-u, davlat istagani uchun va shuni targ'ib qilgani uchun-da. Masalan, biz o'zimizga qolganda biz hali o'sha 20-chi yillar, undan ham oldingi yillarda shu paranjida yurardik-da. Bu aslida siyosat ikkilanuvchan bo'lmaslik kerak deb o'ylayman. Lekin hozir ayollarga nisbatan ayollar gender tenglik deb gapiriladi, lekin ayollarga man qizlarni tarbiyasiga, ular shaxs bo'lib jamiyatda o'rin olishiga bo'lgan siyosat juda ham ikkilanuvchan. Juda ham ikkilanuvchanda, qattiq emas, keskin emas. Agar ayollarga bo'lgan munosabat rostdan o'zgartirilmoqchi bo'lsa, bunaqa bo'lish kerak emas deb o'ylayman. Juda ham ilmiyliq siyosatda bu. Endi masalan jamoat tashkilotlari orqali jamiyat o'zi rivojlansin deyiladi. Lekin biz baribir sharqmizda, bizda tepadan o'zgarish kutiladi-da doim va bitta narsa bor. Masalan, oddiy odamlarda, oddiy xalqda-da, ya'ni bunaqa tepadan aytiladigan gap to'g'ri. Jamoat faoli chiqib bir narsa desa, u baribir xato.
Unga ergashmaydi odamlarda. Ergashish juda qiyin. Men to'g'ri bo'lsa ham da, lekin bu tepadan davlat tomonidan aytilsa odamlar unga ergashadi. Odamlar buni to'g'ri deb biladi. Mana shu faktor katta omilda bizda. O'shaning uchun davlat bu masalada qat'iy va keskin bo'lish kerak deb o'ylayman. Men ayollar hayotini yaxshilamoqchi va erkin, haqiqatan fikri erkin, odamning hayoti erkin jamiyatga erishmoqchi bo'lsak, davlatning siyosati qat'iy bo'lishi kerak. Endi bizda nimaga siyosatda ishi ikkilanish bor deb o'ylayman. Qadriyatlar, mentalitet deb qanaqadir xalq yangilikni birinchi qabul qilishi qiyin-ku. Go'yoki mentalitetimizga to'g'ri kelmaydi. Masalan, qizlar o'qishi ham 50-yillarda yoki 40-yillarda mentalitetimizga to'g'ri kelmaydigan voqealik bo'lgandir. Bilmadim, odamlar qanaqa qabul qilgan. Masalan, o'sha Nurxon degan qiz bor, yoqib o'rgan akasi. Juda ham o'sha raqs tushgani uchun yoqib o'rganda bunaqa narsalar bo'ladi. Baribir qanaqa yo'qotish doim bo'ladi. Nimandir yangilamoqchimizsa, uni minusi bo'ladi-da, qurbonlik doim bo'ladi-da. Bu narsaga tayyor turish kerak. Ham qurbonlik bo'lmasin, ham hammasi yaxshi desang, hech narsa bo'lmaydi-da hayotda. Umuman siyosat o'zgarish bo'lmaydi, o'sha narsa ketaveradi-da. O'shaning uchun endi siyosat, o'sha siyosatdagilar, hukumatdagilar qanaqadir qo'rqmasligi kerak. Boshida odamlar buni tushunmasligidan, qabul qilmasligidan, jahli chiqishidan qat'iy turish kerak. Baribir islohot doim qanaqadir qurbonlikni talab qiladi. O'shaning uchun bu yerda ikkilanish kerak emas deb o'ylayman men. Keyin mana o'sha ayollar yo'lini kesib o'tmasin boshqa degan narsalaringizda dedingiz-ku. O'shanda bu faqat bizda bo'lmaganda, bu faqat o'sha islomni o'sha ayollarga munosabati bilan ham bog'liq emas. Hatto din bilan bog'liq bo'lmagan ayollarni deylik kamsituvchi munosabatlar bor-da. Buni sabablari aslida juda ham chuqur. O'sha sizga ham aytdim shekilli, Freyzerni Oltin buto kitobini o'qiganimda bu matriarxatni kamsitish uchun patriarxatda boshida o'sha nechidir ming yillikning boshida o'ylab topilganda. Masalan, o'sha kitobda aytiladi, erkak ovga ketdi, ov qilib kela olmadi. Keladi, ayolni kallasini chop tashlayveradi-da. Chunki ayollar hukmronligi bo'lgan necha yil matriarxat, patriarxatdan ham uzoqroq davom etganda aslida. Ayollar hukmron qatlam bo'lib kelgan va shuni o'ldirish uchun shunaqa usullardan foydalangan. O'sha ayolni omadsizlik deb ko'rilishi o'sha nechidir ming yillar boshidan-da. Bizda shu qadar bu singib ketgan muqaddas narsada. Aslida buni Yevropa boshqalar anglab o'zini tafakkur tarzidan chiqarib tashladi-da. Bu hech qanaqa qadriyat emas, mentalitet emas, dinda ham yo'qlik. Biz esa johil bo'lganimiz uchun, yo'q, bu mentalitetda bor, qadriyatda bor, dinda bor, hech qayerda yo'q u narsalar. Shu yerda ham o'sha jamiyatni yo davlatni roli yetishmayapti. Ilm fanni haqqi o'rganib, o'sha sotsiologlar oldinga chiqmayapti-da. Sotsiologlar oldinga chiqib nima o'zi asli nima bu, kelib chiqishi nima, tushuntirib beradigan odamlar yetishmayapti-da. Agar shunaqa narsalar odamlarga tushunsa, odamlar ham tushunadi, ko'nikadi bu narsalar. Mumkin emas, yo'q, aslida bundan qolganmiz. Lekin bizda shu jaholatni, o'zimizni jaholatimizni muqaddaslashtirib, mentalitetga bog'layamiz, qadriyatga, dinga, hamma narsaga bog'layamiz-da. Shunchaki ilmsizligimiz, anaqamiz. Va bu anaqa, hech kim bu narsalar bilan qiziqmayotgandek tuyuladi-da menga. Ya'ni qiziqish bo'lgan kerak bo'lgan odamlar ham. Chunki biz bir xil yo'sinda hayot bo'lishga o'rganib qolganmiz. Nimadir o'zgarsa, nimadir yo'qotadigan deymiz. Haligi to'g'risi qurbonlik bo'lish kerak bor. Biz bundan qo'rqamiz. Bir xilda bo'lib turaman, bir xilda bo'lib turyaptimi? Amallavomiz ham bo'ldi deymasdiq. Lekin mana shu yo'qotishdan qo'rqmas qilib bolani tarbiyalash ham katta jasoratda. Doim hayotda o'sha Rumiyda ham bor-u, yo'qotish topishda doim yo'qotishga topishga doim tayyor turib odam ruscha so'zlar uchun oldinga keta olish kerak, bo'lmasa rivojlanish bo'lmaydi-da. O'shaning uchun bizda hamma tomonimizda turg'unlikda, masalan, hukumat almashadimi, boshqa bo'ladimi, men talabalik davrimda doim turg'unlikdan nolardik. Hozirgilar ham turg'unlikdan noliydi. O'zimiz ham turg'unlikni bo'lib chiqib keta olmaymiz bir yorib va katta-katta odamlar davrasiga kirsang ham turg'unlikdan noliydi. Hech narsa o'zgarmayotganda, hech narsa o'zgarmasligidan-da. Bu turg'unlikni yengish uchun yo'qotishga tayyor bo'lish kerak-da. Anaqa g'oya uchun g'oyang bo'lsa, endi shu turg'unlikni yengish ham g'oya bo'lsa, g'oya uchun o'lishga tayyor bo'lish kerak va o'ldirishga ham tayyor bo'lish kerak deydi-yu. O'shanga o'xshab yo'qotishga ham, topishga ham va kimdir shuni yo'qotishiga ham tayyor bo'lish kerak deb o'ylayman. Agar o'sha narsani to'g'riligiga ishonsang-da, bo'lmasa nimaga kerak yashash? Endi sizlarga o'xshab Tilinson Nodirbegim, sizlarga o'xshab fikrlaydigan,
nafaqat erkin, nafaqat dadil, balki mustaqil ravishda mana sizlarning fikringizlar kimdandir o'zlashtirilmagan, o'zingizdan kelib chiqayotgan. Bunaqa fikrlay oladigan yoshlar kam. Mana shu sabablarni aytib o'tdinglar hammasini. Buni qanaqa qilib o'zgartirsa bo'ladi? Mana siz siyosat o'zgartirish kerak edingiz. Mani fikrimcha baribir odamni o'zida ham juda katta gap bor. Siyosat qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar. Tepadan to'g'ri aytgan gaplaringizga qo'shilaman. Lekin odam o'zida bo'lmasa biz ko'pincha nimaga ommani ketidan ketishga tayyormiz? Ko'pchilik nima desa shu. Ko'pchilik hozir nima bo'lyapti? Radikallashyapti. Osonroq shu yo'ldan o'tish. Ko'plar nima uchun shuni ketdan ketyapti? Mahallada hamma shunaqa qildimi? Men endi man qilmasam uyaltirishadi. Shu narsa juda kuchli, bilmayman, bizan jamiyatdan, butun dunyodan men o'ylashimcha insonga xos narsa bu. Hammani ketidan ketish, ommani ketidan ketish, chunki osonroq bu. Sizga hech kim barmog'ini o'qtab, "Men bu mamlaqa dedi" demaydi. Hamma ketyapti, men ham ketyapman-ku. Hech kim sizga tegmaydi. Siz o'sha turg'unligingizga xalaqit bermaydi. Amallab yashayapsizmi? Bo'ldi. Ko'pchilik shu bilan umri o'tadi, ketadi. Lekin fikrli deganlar juda ham kam. Fikrlovchi yoshlarni ko'paytirish uchun nima qilish mumkin? Bu masala. Balki masalan volontyorlik ayollar, ya'ni erkin fikrli ayollar volontyorlik guruhlari bo'ladi-ku, masalan, chet Yevropada, hatto Turkiyada ham volontyorlar bor-da, masalan, ular o'zini turgan markaziy joyidan chiqib, Turkiyaning masalan eng uzoq tumanidagi bir qishloqqa borib dars berishadi yoki nimadir qurishadi yoki bog' barpo etishadi, nimadir. Bizda ham shunaqa o'rta yoshli masalan erkin ayollar volontyorlik guruhlari qilish kerakdir. Bunga imkon berish kerakdir balki. Biz yurishimiz kerakdir. Bu onalarni asosiy vazifasida. Masalan, ona ikkita bolasini ajratmasa, oiladan ikkita bolasini ajratmasa, teng ko'rsa ikkita bolasini, u masalan teng, masalan, fikri ulg'ayishi, ya'ni tenglik bo'lib ulg'ayadi-da. Biz balki shu volontyorlik guruhlari orqali onalarga ta'sir qilishga harakat qilib ko'rishimiz kerakdir. Masalan, jamiyat onalariga. Chunki bola onasidan ko'p narsani o'rganadi, onasidan ko'radi. Onalar bilan nimadirlar o'tkazish kerakdir, masalan, tushuntirish ishlari. Demaylik, endi xunukroq bo'ldi. Ijodiy qanaqadir onalar bilan tadbirlar, masalan, bu seni qizing, bu yarimta emas yoki bu ikkinchi darajali emas, kemtikmas. Buni bir er to'ldirmaydi. Buni yoki bir oila, buni yoki bir bola to'ldirmaydi, chunki bu kam emas o'zi. Chunki butun bu. Butun, ya'ni sen unga yordam berishing kerak, harakat qilishing kerak, tushuntirishing kerak. Oldin o'ziga tushuntirish kerak. O'sha deb volontyorlik guruhlari juda ko'p narsani o'zgartiradi. Masalan, buni men anchadan beri kuzataman. Vrachlarni yoki san'atshunoslarni, masalan, rassomlarni volontyorlik o'zini guruhlari bor, yuradi. Biz bitta onani o'zgartiraylik. O'zbekistondagi bitta onani o'zgartiraylik masalan. Biz butun onalarni o'zgartirishga kuchimiz ham, nimamiz ham yo'q. Bir donasi orqali u ertaga bitta bolasini o'zgartiradi. U chiqib 10 ta o'rtog'ini o'zgartiradi. U 10 tasi oilasidagi 10 ta. Kam bo'lib balki ayollarning fikriga ta'sir o'tkazishimiz kerakdir. Chunki ayollarning o'zi masalan yo'q, men bugun ovqat qilgim kelmadi erimga, ko'chadan ovqatlanamiz deb bitta post qo'ying, 20 ta ayol sizga nima qiladi? Xuddi sen eng dunyodagi eng yomon ish qilib qo'yding. Eringa ovqat tayyorlamading. Aslida bu men uchun juda kulgili, ya'ni men uchun o'ta qanaqadir, ya'ni kulib o'tib ketavermaslik kerakdi. Bunaqa narsalarga ya qilsin. Ya'ni erkak ham balki qilish kerakdir. Uni ham ikkita qo'li, ikkita oyog'i bor. U ham 8 soat ishlayapti, xotini ham 8 soat ishlayapti. Ya'ni mana ayollarni o'zgartirishimiz kerak, ya'ni ma'lum bir 1%dir, 100% dir balki. Erkaklarnichi?
Yo, ayollar mesela. Ayollar o'zgarib, erkaklar o'zgarmasa chato bo'ladi. Yo, qarsi ki qo'llandi baribir. Talab qilishni boshlaydi-da. Ya'ni men yo'naq qilmasligim kerak. Yo, baravar tushuntirish ishlari deymizami, boshqacha deymizami? Baravar boshlanish kerak. Lekin baribir men shu narsaga ishonchim komilki, har bir oila, har bir inson o'zi uchun o'zi hal qiladi. Ular o'zligicha kelishib olish kerak. Agar endi albatta agar o'sha o'zaro kelishib turmush qurilgan bo'lsa, yaxshi ko'rib, sevib demayman. O'zligisini tanlab, xo'p, mana oila tuzildi. Ular o'zligicha kelishib olish kerak. Jamiyatda nima bo'yapti, mahallada mas, ularda nima bo'yapti, o'zaro nima ular uchun ma'qul? Nima ular uchun yoqimli? Endi hozir aytilayotgan muammolar bizani oilamizda bo'lmaganligi uchun, men uchun bu bir nazariy narsa-da. Endi nazariy desam noto'g'ri bo'ladi. Mana masalan tilini sol Nodirbegim, sizlar aytayotgan gaplar, Gulnoz, sizlar boshqacha oilalarda tarbiya ko'rgansiz. O'shaning uchun sizlar bilasizlar bu narsani. O'shaning uchun men sizlarni ko'proq tinglamayman, lekin boshqalarni o'zgartirish uchun avvalo o'zi nima xohlayotganini odam o'zi uchun aniqlab olish kerak. Shu oilasi oldin o'zi uchun, keyin oila qurdimi o'zaro qani qanaqa yashaymiz? Masalan, bizda unaqa yo'q muammolar, bizda boshqacha muammolar. Har bir oilada muammosiz yo'q. Hammada ham muammo bor, faqat har xil bo'lishi mumkin. Namchi faqat ayolligi emas. Yana ham oldinroq hali tuxum anaqa degandek siz aytuvasiz, onalarga tushuntirish kerak, o'sha bolalikdan oilaga tushuntirish kerak. Masalan, shu ayol bilan yashalyaptimi, uni hurmat qilasanmi, yaxshi ko'rasanmi, unga sal o'zingni ko'magingni berishing kerak, g'amxo'rlik qilishing kerak deb, menimcha otalar o'z farzandlariga tushuntirish kerak. Chunki haqiqatdan baribir oiladagini ko'rganini qiladi farzand. Endi bundan istisno tariqasi bo'yotgan voqealar ham ko'p. Lekin baribir nafaqat ayolligi, nafaqat qizligi, erkakligi ham. Bu olinayotgan qiz oilaga qul emas, u seni turmush o'rtog'ing. Menga juda ham yoqadi bu so'z. Turmush o'rtoq. Xo'jayin emas, xotin emas. Turmush o'rtoq, u siz bilan birga. Turmushni birgalikda ko'tarasizlar. Hamma og'irligi yo'q, yaxshiliklarni birgalikda. Zo'r-ku. Mana shu narsa menimcha yaxshi bo'lardi, tushuntirilsa. Endi bu 20 yil, 30 yillab zo'rsan, san naq ishli qilmasliging kerak deb bulg'ayganda, unga biroz qiyin. Ya'ni biz hozirgi auditoriya 40 yoshli, 30 yoshlilar bilan emas, kichkinaroqlar bilan ya'ni nimadir qila olamiz deb o'ylayapmiz. Chunki 30 qotib bo'ldi bizga o'xshagan. Qiyin, juda qiyin. Uchun bilmadim nima qilish kerak. Bolalikdan yana onasi tushuntirish kerak. Xullas, bir nima qilish kerak. Siz nima deb o'ylaysiz? Sokin cho'kyapmiz deydi. O'zbek telekanallarini ko'rganda o'sha rollarni ko'rib, to'g'risi jahlim chiqadi ba'zida. Ayollarga bo'layotgan muomala, biz qanaqa bir model ko'rsatib beramiz? Uni ko'rayotgan xalq ayollarga nisbatan juda qo'pol so'zlar ishlatiladi. So'kishlar. Osha adabiyotdagi ayol obrazlar, buncha osha ayollar dardman, mushtipar, mushtipar ona degan osha obrazlar bor-da. Bular bilan biz ko'p narsaga erisha olmaymiz. Ayollar osha narsa ideallashtirilgan, osha mushtipar ona. Masalan, osha yaqinda oxirgi ko'rgan spektaklim ona bo'lsa mushtipar. Ana Usmon Nosir onasi masalan o'sha ko'rgan spektakl, Usmon Nosir spektakli, unda ona o'sha onar o'sha juda ham bir xilda, hozir nima bo'lishini va o'sha ayol og'zidan qaysi gap chiqishini oldindan bilib turasiz. Nimaga bunaqa ayollar sayoz? Nimaga faqat bunaqa dardman, dardchil?
Nima dard bo'lmasa yoki shoir shoirligi yaqinda o'sha bir madaniyat va ma'rifat kanalida bitta ko'rsatuv ko'rganda shoirlar sa anaqaroq bo'ladi. Adabiyot tushunosi og'zidan chiqqan gap. Professionalizm degan lekin qadrlashuvda professionalizm. Nima qadrlanish kerak? Fikrlay olish qobiliyati qadrlanish kerak ijodkorlarda. O'sha inson maishiy darajadan tepaga chiqib, o'sha fikrlayapti. O'shani qadrlash kerak. Shoir tabiat, bunaqa narsalar juda salbiylashib ketganda, ayniqsa o'sha ayollar o'sha nima deydi, dardi bor, she'rida dardi bor. Bir kasalmand yoki bir dard, faqat bir yoki ijtimoiy muvaffaqiyatga erishmagan, hayoti baxtsiz odamlar she'r yozadimi? Degan savol tug'iladi-da, yo'q. Bu ruhiyat bilan hech kim ish yo'q, ya'ni uning ichidagi narsalar. Masalan, Germaniyada ko'pchilik shoir-shoirlar juda yaxshi yashashadi, lekin juda chiroyli she'rlar yozishadi. Muhimi falsafiy fikrlay olish. Shoirlarga, ayniqsa shoirlarga bir past nazar bilan qarashni bas qilishimiz kerak-da. Endi shoirlarga past nazar bilan qarashni bas qilish kerak deyapsiz. Endi bunda ayol shoirlarga ikki barobar nimada? Chunki masalan, ana nimalarga suhbatlarga chaqiriladi-yu. Kattaroq yozuvchilarimiz, shoirlarimiz chaqirishadi. Deylik, jamiyat haqida, hayot haqida fikr bildirish kerak. Aynan faqat adabiyot haqida emas, fikr bildirish kerak. Men lekin deyarli ko'rmayman birorta ayol shoir yoki yozuvchini chaqirilganini. Shunaqa suhbat bo'ladigan bo'lsa. Ha, endi uni ijodi haqida bo'ladigan bo'lsa, olib kelib qo'yishadi, biror ayolni gapirtirishadi, tasvirga olishadi. Bu nimadan bilasizmi? Hech kim hatto xayoliga ham kelmaydi. Birinchi bo'lib, masalan, birorta shoir yozuvchi umuman ijodkor bilan suhbat qilaylik, jamiyat haqida, hayot haqida, man jamiyatdagi muammolar haqida fikr aytsin deganda hech kim xayoliga birinchi bo'lib ayol ijodkor deylik kelmaydi. Men shuni ko'p kuzatganman, o'zim ham jurnalistikada ishlaganim uchun. Keyin o'ylayman, o'shalarga savol beraman, birorta ayol chaqirsa, ha, o'ylab ko'ring, agar bo'lsa chaqiring deyishadi. Ya'ni shubha bor. Masalan, ayolni jamiyat haqida, hayot haqida u eng oldinda safda turib fikr ayta olishiga katta shubha bor-da. Bu yana o'sha ayol ijodkorni ham hatto shaxs sifatida ko'rmaslik degani-da bu. Uni shaxsiyati borligini ko'rmaslik degani va masalan ayol ijodkor bo'lish qanday qabulman? Ha, hissiyoti bor, to'g'ri. Ha, endi bir qobiliyati bor. Deylik, rassom bo'lsa ham. Ammo fikrga kelganda yo'q-da, o'sha yerda tugaydi-da, lekin ayol fikrlay olishi mumkinligi tugaydi. Qanaqadir hatto ayol kishini fikrlay olish va yuksak fikrlay olish qobiliyatiga ham juda katta shubha bor bizda-da. Hatto ziyoli qatnamning o'zida shubha bor-da. Go'yoki ayol shoir yoki ayol yozuvchi yoki ayol rassom bo'lish bu o'zingni hissiyoting bilan to'lqinlanib, emotsiyang bilan nimadir qilish. Lekin o'sha hissiyoting, kerak bo'lsa fikring, kerak bo'lsa jamiyat hayotini tahlil qilib deylik, eng to'g'ri o'sha bahoni bera olishi mumkinligi ayolni ham, ayol yozuvchi, shoir, rassom, ilmu ayol ijodkorni kamdan kam xayolga keladi, kamdan kam ishonishadi-da odamlar, hatto ziyoli qatlamni o'zi hamda ayolni shaxsligiga, ayol ijodkorni shaxsligiga aytaylik, men bunga ishonmayman mas deyishlari mumkin, to'g'ri, ular ataylab shunday qilmaydi, chunki ong ostida yo'q-da shunaqa qabul qilish, singmagan, o'shancha hatto xayoliga ham kelmaydi-da. Shunaqa kimnidir taklif qilish kerak bo'lsa, mana shu ayollardan ham kimnidir taklif qilsa bo'ladi-ku degan narsa xayoliga ham kelmaydi, chunki yo'q-da ong ostida uni ham bir shaxs sifatida, o'sha yuksak bir fikr oladigan, ayta oladigan odam sifatida qabul qilish yo'q. Mana shunaqa narsalar bor-da, ya'ni professionalizm, o'sha siz shoirlarni qadrlamaslik, umuman ijodkorni qadrlamaslik, ularga munosabatni o'zgartirish haqida gapiryapsiz-da, ayollarga ikki barobar o'zgartirish. Buning uchun ayollarni o'zi harakat qilish kerak. Ayollar xarigmasiga oldinam aytgan. Ayollarni ayollarni bir tilga olarli bir harakati yo'q-da. Bunga imkon ham yo'q-da. Chunki imkoniyat yo'q, ya'ni hammasi o'zimizni bo'ynimizga kelib tushdi. Bat o'zimizni qilishimiz kerak. Oilaga ham qara, bola chaqaga qara, ijodni ham qil, yana jamiyatni ham o'zgartir.
Endi oilangizni o'zingiz shu kichkina bir jamiyatingiz deb olsangiz, o'sha oilada o'z farzandlaringizga singdirib borsangiz bo'ladi-yu. Lekin ogohlantirish kerak. Isyonkor bolalarni katta qilish oson kechmaydi. To'g'rimi? Lekin jamiyat uchun foyda. Biz ko'pincha o'zbek oilalarida tarbiyali va tarbiyasiz bolalarga ajratiladi. Demak, tarbiyali bolalar ota-onasiga gap qaytarmaydi, yuziga tik qaramaydi. Onasi nima desa o'shani qilishadi. Hokazo. Isyonkor bolalar tarbiyasiz deb qaraladi. Masalan, ularni narsalar haqida o'zini fikri bo'lishi, ular isyon qilishi juda salbiy baholanadi. Buni men o'zimizga ham yo'q. Bu meni o'zim kuzatishlarimga asoslanadi. Masalan, mana 14 yosh qizim bor. U bilan unga juda ko'p erkinliklarni berib katta qilganman. Juda isyonkor. Hamma narsa haqida o'zini fikriga ega, fikrini bayon qiladi, lekin ba'zida juda o'zim qiynalaman. O'shani bizga qiyin. Juda qiynalaman. Lekin o'sha qiyinchilikka rozi bo'lishingiz kerak. Siz oldingizda tanlov turadi. Shunday yumshoq tabiat ham har kim uni xohlagan yo'liga soladigan shaxs kerakmi sizga yoki o'z mustaqil fikriga ega? Yo'q, qul yo shaxs. Yo xuddi shunday. Gunozoba harakat deganda boya qanaqa harakatlarni aynan nazarda tutdingiz? Masalan, ayollar harakati ko'chaga chiqib o'zini haqqini talab qiladigan shu harakatlarnimi yoki har kim bir alohida o'zi harakat qilib shu yorib chiqishga stereotiplarni shuni nazarda tutdingizmi? Yo'q, hozir masalan o'z fikringizni tarqatishga juda vositalar ko'p. Oldin qiyinroq bo'lgan, ko'chaga chiqib o'sha demonstratsiyalar qilish, masalan, anaqa nima deydi, fikrlarni tarqatishga kitoblar holida yoki bir tarqatma varaqalar holida. Hozir internet resurslari ko'p. Masalan, Telegram qancha kanallar bor. Ayollar o'sha ayniqsa ziyoli qatlam ayollari. Biz oldimizda men juda katta mas'uliyat bor. Siz mas'ul, biz mas'ulligi o'sha mas'uliyatni his qilishimiz kerak-da. Shunaqa masalan tanishlar, do'stlarim bor. Ular masalan fan doktori bo'lishi mumkin, fan nomzodi, ko'p sohalarni yaxshi bilishi, lekin o'sha o'zini kichkina mitti qobig'ida yashaydi va jamiyat uchun bir mas'uliyat his qilishmaydi. Ularni oldida o'sha jamiyat uchun mas'uliyat his qilish deganda faqat o'zini kichkina muhitida emas, sal kengayish kerak-da. O'z ta'sir doirasini kengaytirib borish kerak. Va o'sha ijobiy bir zanjir reaksiyasi hosil qilish kerak. To'plagan bilimini ozgina berish kerak. Mana hozir mana shu podkastimiz ham menimcha bunga bitta misol. Bizning fikrlarimiz kichkina bir urug' bo'lib tarqalish kerak. Uni eshitgan odam yana tarqatish kerak. O'sha zanjir reaksiyasi juda muhim narsa. Jamiyatni bir kundan ikkinchi kunga o'zgartirib qo'ya olmaysiz. Kichkina qadamlardan boshlanadi-da. O'sha qattiq shamollar ham kichkina bir shabadadan boshlangandek gap. Boya TV haqida aytdingiz-ku, men qanaqa qilib o'zgartirsak bo'ladi deb og'iz to'p savol berganlarda shu televideniyani o'ylagandim-da. Masalan, bizga o'xshagan jamiyatlar uchun eng zo'r qurol TV-da. Masalan, men o'zim ham ba'zida hazillashaman-da. Menga shu 90 kun beringlar va hamma telekanallar olib beringlar. Men istagan narsamni hammaga 90% odamga singdirib olgan bo'laman deyman-da. Agar menga kerak bo'lsa, tarafdor kerak bo'lsa ham va kim kerak bo'lgan bo'lsa, men yasay olaman. Maqlamanda. Haqiqatan informatsiya eng katta kuchda. Mana og'iz to'pa siz boya aytdingiz-ku, o'zi o'ylash kerak, o'zi tanlov qilish kerak, o'zi qaror qilish kerak. Lekin ungacha ham odam yetib kelish kerak-da. Ungacha ham fikr bo'lish kerak-ku. O'zi qaror qilish kerakligini, o'zi hal qilish kerakligini anglash uchun ham odam ma'lum bir etapda bo'lishi kerak-ku-da. Fikrlash bosqichida bo'lishi kerak-ku. Nimaga buni aytayapman? Masalan, telekanallarda shu narsani yoppasiga va keskin targ'ib qilish orqali nimagadir erishsa bo'ladi demoqchiman-da, lekin ikkinchi tomonda o'z fikrimga o'zim qarshiman. Bu anaqa erkinlikni bo'g'ishdi. Bu hammani bitta qolipga solish, yana hamma bir xil o'ylasin deyish va yana erkin jamiyatni yarata olmaslikda. Bu ham yomon-da. Bu ikkinchi zarar, juda katta minus ham-da bu. Yana qobiqdan qobiqqa tiqyam. Boshqachasiga. Ha, boshqachasiga. Lekin
Ammo o'sha erkin fikrga, fikrlash qobiliyatigacha, fikrlashi kerakligigacha yetib kelish uchun ma'lum bosqich bo'ladi-ku. O'shani anglashigacha bo'lgan bosqichda nima qilish kerakligi qiyin-da. O'shaning uchun men ba'zida shu keskin bo'lsa ham, radikal bo'lsa ham shunday choralardan ham foydalanish kerak deb o'ylayman-da. Lekin hozir bizni TV-larimiz mutlaqo buni teskarisi bilan shovlanyapti. Mayli, endi bular ham erkin tanlovi, uni ham qabul qilish kerak. Bilmadim. Uzviylik yo'qolganda qandaydir. Hozir hammaga bir tomondan jamiyatda erkinlik bor, qanday erkin tanlov degan narsa hamma har narsaga o'zini urib yotibdi-da. Nimaga, kim qayoqqa, nega jamiyat o'zi qayoqqa ketyapti? Kimdir o'ta radikal dindor bo'lsa, kimdir hatto dinni ham to'liq inkor etib, masalan, kelayotgan yoshlar qatlam bor, fikrlaydigan, o'ylaydigan yoshlar, ular keskin inkor etib kelyapti. Bundan qaraganda bir erkinlikni shakllanayotgandek tuyuladi. Lekin ular juda ham kam va bu hali to'liq xalqqa, o'sha masalan, viloyatlargacha yetib bormadi-da. Qanaqa Toshkentda endi baribir farq qiladi. O'sha fikr hayot, madaniy hayot, o'ylash, erkinliklar farq qiladi. Imkoniyatlar notengligi. Notengligi, ha, notengligi. Masalan, viloyatda masalan, til o'rganishga qanaqa imkoniyat bor, Toshkentda qanaqa imkoniyat bor? Resurslarga, axborotga, kutubxonalar qolaversa. Shu odamni baribir informatsiya o'zgartiradi. Informatsiya qanday qilib shu informatsiya berish kerak? Baribir o'sha bitta qolipga tiqsa ham, baribir o'sha informatsiyani yetkazish kerak. O'sha erkin fikrlashgacha bo'lgan keladigan bosqichda-da, radikal usul bilan bo'lsa ham-da, hozir hech qanaqa informatsiya bermasdan anaqa o'zi hal qilsin deb ham o'tirish ham xato-da. O'zi undan qiladi, bundan qiladi, kimdir da hayot kimnidir tarbiyalaydi-da. Tajribasidan o'rganadiganlar ham juda ko'p. Da yashagan sari. Lekin ularga nimasini yoshligini, vaqtini yo'qotib qo'ygan bular, to tushunguncha-da. Va tushuna olmaydiganlar ham juda ko'p bu narsani-da. Informatsiya turtki kerak bo'ladigan odamlar ham juda ko'p. Masalan, men hayotga nimagadir qarashlarim o'zgargan bo'lsa, men o'zim o'zgarib qolmaganman-da. Shunchaki agar men ham shu televizor ko'rib, o'sha qishlog'imda yashab nima bo'lganda hech qachon o'zgarishga ehtiyojim ham bo'lmasdi-da. Chunki menga bu informatsiya kiritilmagan-ku. Qanday bilaman-da? Informatsiya orqali men o'zimdan o'zim manaqa ishlab chiqmayman-ku. Baribir odam o'sha ijtimoiy muhitni mahsuli va ijtimoiy programma uni o'zgartiradigan narsa bu informatsiyalarda. U yo'q ekan, u o'z-o'zidan paydo bo'lib qolmaydi. Ya'ni urug' qadamasdan hosil paydo bo'lib qolmaydi-da. O'sha narsa. Informatsiyani yetkazish kerak. Umuman shu ayollarni o'zgartirishni istasak ham jamiyatni, hayotni, marshasini. Va bu informatsiyani, ha, siz aytgandek to'g'ri, kichik-kichik o'sha zanjir bo'lib ketsa, ham asta-sekin bo'ladi. Lekin agar keskin va tez xohlasa, buni keskin choralar bilan qilish kerak deb o'ylayman. Men juda ham hurmat qilaman tillarni, fikrlashini. Men unaqa fikrlolmayman. Menda bunaqa keng qamrovli fikrlash yo'q. Men sal haligi, bilasizmi? Balki bizani yashash sharoitimiz boshqacha bo'lganligi uchunmi? Ehtiyoj bo'lmagan. Вот mana biz qiynalib kelyapmiz. Biz tiplichni bo'lamiz-da, biz juda yaxshi sharoitda katta bo'lib, hech kim bizani xafa qilmagan, mehrga to'liq o'sganmiz. O'shaning uchun bizani, menimcha, hayot haqidagi qarashimizni sal bir yo butun qamrovli emas, keng qamrovli emas. Biz qanaqadir hayotning hamma taraflarini ko'rmaganmiz, ko'p qiynalmaganmiz. Tushunmasmi? Shuning uchun meni fikrim unaqa qimmatli bo'lmasligi mumkin. Keyin mana tilida, nondirida, Gulnoz deb bor nima narsa, eng kuchli, endi siz kam gapirdingiz. Tillarni men ko'p kuzataman, o'sha ijtimoiy tarmoqlarda ko'p o'qiyman, hayron qolaman. Qanaqasiga bizda ayol kishi shuncha shunaqa fikrlarni etishga haddi sig'di. Qo'rqmasdan yozadi. Ko'pchilikni masalan fikriga kelishi mumkin, lekin eta olmaydi. Qo'rqadi. Men o'zim qo'rqaman, masalan, uyalaman. Masalan, xayolimga kelgan narsani sizga o'xshab eta olmayman, dadil. Chunki men ham ayta olmayman. Sizga shuncha tuyuladi, lekin meni samo senzura mafshi dahshat. Shu samo senzura bilan shuncha narsa chiqyaptimi, u yoqda nima qolib ketdi. Ozgina chiqqani ham bu katta tuyuladi, erksiz jamiyat bo'lgani uchun. Yo, baribir nisbatan meni o'ylashimcha ancha erkinliklar ko'p hozirgi davrda.
birdaniga bo'lib ketsa ham odam esankirab qoladi. Sekin-sekin bu narsa bo'yotgani yaxshi. Men ko'p gapirishim shart emas, chunki yaxshi, chiroyli dono fikrli mana yoshlardan chiqyapti. Biz ham qotib bo'lganlardanmiz. To'g'risi. To'g'risi samimiy to'g'ri. Yana qilishmas. Ko'proq. Oqstaba, xo'p, ana sizning qo'shiqchilik faoliyatingiz bor va ijodingiz bor, oilangiz bor-da. Siz masalan, konsertlar berish, yorinib yashash xohlaysiz-ku, ko'p o'zingiz chiqolmayman oiladan deysiz-ku, shu haqida gapiring. Ijodingiz, oilangiz. Masalan, mana vaziyatim, bu menga hech kim xalaqit bermaydi o'zimdan boshqa. Masalan, o'zim shunaqa qilishim mumkinki, shunaqa tashkillashtirishim mumkinki, atrofim, oiladagi hayotimmi? Ko'proq bilan shug'ullanishga hech kim xalaqit bermaydi. Menda bu faqat mening muammoim. Chunki biroq meni sen uni qil deb, men hattoki turmush o'rtog'im qilma deydi. O'zini qiynalayotgan qilma deydi. A kimdir qilish kerak-ku. Uyog'ini keyin ko'ramiz deydi. Lekin men o'zimni bo'ynimga ilib olganmanmi? Bu meni shaxs sifatida meni muammoim. Butun jamiyatdagi muammoni aks ettirmaydi bu narsa. Biz juda erkamiz edi. Bizga har taraflama erk berilgan. Oila ziyoli bo'lgan uchun ham shunaqada o'xstopa. Shunaqa. Boshidan boshlab ziyoli bo'lib kelgan. Baribir o'sha yana ta'lim, yana informatsiya ko'pligi, yana fikrlashi bo'lib taqaladi odamlar. Bizda hech qachon ayol kishi ikkinchi darajali degan fikr uyoqda tursin, hech kim o'ylamagan bunaqa narsani. Odamlar onamni hurmatini juda joyiga qo'yardilar, bir-birligini juda hurmat qilishardi. Lekin men o'ylashimcha, bizning oilamiz bir istisno tariqasida bo'lsa kerak. Ko'pincha bunaqa bo'lmasa kerak. Endi kichik-kichik qadamlar bilan men Gunozopan gaplardan tushundim, kichik-kichik qadamlar bilan asta-asta ta'sir qila olamiz degan fikrni. Hamma o'zini shu 700 kishisiga, siz yana o'zingiz 800 kishisiga, men o'zimni 4 kishimga, hamma o'z-o'zidan boshlab, hamisha hamma rivojlanish, o'zgarish yoki turg'unlik o'zimizdan boshlanadi. O'zimizni boshqarsak, boshqara olsak, o'zgartira olsak, yonimizdagilarga ham ta'sir ko'rsata olamiz. Yonimizdagilar o'sha zanjir yo'sinda hamma bir-biriga ta'sirini ko'rsata oladi. Ko'proq birlashishimiz kerak. Ko'proq uchrashib fikr almashib turish kerak. Chunki fikr qachon rivojlanadi? Almashilganda. O'shaning uchun ko'proq uchrashib, yig'ilib, mana shunaqa faol ayollar yig'ilib fikr almashib turishimiz kerak. Shunaqa shunda yangi-yangi fikrlar paydo bo'ladi, yangi-yangi loyihalar, loyihalarni albatta bir foydasi tegadi jamiyatga. Asosda shular masada keyin bazasida ayollar ijtimoiy harakatlari shakllanib ketadi. Albatta. Dokumenta 15 da ko'rganimizda ayollar keyin chiqib ko'chaga, "Menga u kerak, menga bu kerak, menga bu kerak emas." ijtimoiy harakatlari keyin kuchga aylanadi. Kuch Eron, hozirgi Eron. Endi bu ko'chaga chiqish deganimizdan qo'rqib ketmasin. Ular shunchaki bular ko'chaga chaqirish. Unnavatdan. O'z haqqini talab qiladigan bo'ladi deb o'ylaymiz. Biz unga qodir emasmiz. Biz narigi mahallaga chiqib, hattoki hech narsa qila olmaydigan odamlarmiz. Yo'q, men o'zimda potensial kuch bor deb o'ylayman, ya'ni. Hamma o'z to'g'risida gapirsin. Ya. Nimadir qilishga imkoniyat bor va bu imkoniyat har doim bo'ladi. Bu narsani qilish kerak faqat. O'ttirish kerak emas. Nega qilmayapmiz? Qilish kerak. Nega qilmayapmiz? Ya masalan, katta-katta kitoblar yozilish kerak emas bu haqda. Mana shunaqa fikrlarni bir joyga jamlab, bir kichkinagina bir brashura holida chiqarib ham buni masalan tarqatishsa qanchalik bu meva beradi? To'g'rilik. Yig'ish kerak, fikrlarni yig'ish kerak. Qilamizmi? Buni qisqa. Men bitta guruh ham ochgandim. O'sha aynan o'sha ayollarning huquqlari, ayollarning bir ayollarning rivojiga hissa qo'shadigan fikrlarni to'plab, o'sha olima dugonalarim ko'magida amalga oshirmoqchi bo'lganman. Lekin o'sha faollik yetishmaydi. Oilasidan, kichkina qobiqdan chiqib bir jamiyat uchun mas'uliyat his qilish,
o'sha salgina o'sha yetishmaydi bizda. Lekin vaqt topish kerak. Bu juda muhim. O'zbekiston uchun juda muhim. Aktual. Kamida ijtimoiy tarmoq orqali. Kelinglar, qilaylik mana. Xursandman. Qanishgandan o'ldirasiz bilan, tilanson bilan. Demak, qilamiz mana bir ikki narsa o'ylayapman. Ha, noti aktiv bo'ladi. Albatta qilish kerak bularni. Demak, uning uchun ayollar erga tegmasligi kerak ekan, qizlar asosan aytibsizlar. Yo'q, mening ota-onamga aytadigan gaplarim. Iltimos, meni tinch qo'yinglar. Ega qidirmanglar. Ha, menga hech kim kerak emas, o'zim juda baxtliman. Buni tushunishga harakat qilinglar. Yo'q, o'sha qizlarda nima deydi? Isyon qilish ham, men o'sha kurash hissini uyg'otish kerak. Uncha o'sha kichkina misollar bilan. Masalan, biz oilada dadam qizlarni o'qishga qarshi bo'lishgan. Biz masalan, men kattasiman, xo'p, menga ruxsat berishgan, keyin ular istagan odamga turmushga chiqmagandan keyin bizni xonadan boshqa qizlar o'qimaydi deganida. Lekin o'sha mendan keyingi ikkita singlim maktabda yaxshi bahoga o'qishmagan. Uch to'rt bu qanaqa o'qiydi, o'qiy olmaydi, yaxshi o'qimaydi maktabda degan narsa bo'lgan. Lekin hozir o'sha singlim Germaniyada meditsina sohasida bitirib, yaxshi bir hurmatga sazovor bir vrach Germaniyada. Uni dadam o'z vaqtida masalan bu potensiali yo'q, buni universitetga kirmaydi bu deganlar. O'shaning uchun qizlarda o'ziga bir ishonch paydo qilish kerak. Bu juda ham muhim. O'sha role modellar kerak qizlarga. Kichkina narsalarni yetkazib turish kerak, informatsiyalarni. Undan keyingi singlim ham u ham o'qiy olmaydi deganlar. Germaniyada fizika sohasida. Ularda kim bo'lgan role model? Gunoz opa. Ularda men bo'lganman. Men o'sha tabiatim isyonkor bo'lgan. Men yorib chiqib ketgandan keyin ularga o'sha meni orqamdan sen singillarimga doim gapirganman. Eshitma. Isbotla, teskarisini isbotla. Doim shunaqa deganman. Teskarisini isbotlagan. O'shanda juda xafa bo'lgan, masalan, ota-onamiz bizga quloq solmaydi, bu qizlar quloq solmaydi. Lekin hozir faxrlanishadi-yu. Mani qizim Germaniyada doktor, mani qizim fizik, aktivistik olima deb hozir faxrlanishadi-yu. Vaqt o'tib, mana teskarisini isbotlash kerak bo'ldi, formula shu qizlarga. Agar xohish bo'lsa, shu bilan podkastimiz yakunlandi. Hammangizga omad. Hammangiz o'z mustaqil fikrlarga ega bo'linglar do'stlar. Ommani ketidan emas, o'zingizlarni ehtiyojingizlar, orzuingizlarni ketidan yuringlar, baraka topkurlar. O'sha jamiyatda, bizning jamiyatda hozir har qadamda o'sha go'zallik salonlari, har qadamda dorixona. Germaniyada o'sha go'zallik saloniga o'sha hafta, bir hafta oldin yozilishingiz kerak, chunki kamda ular. Ularga ehtiyoj yo'q. Hech kim masalan ko'chaga chiqib yoki ishga borish uchun sunniy kiprik qo'yib yoki bilmayman, sochini bo'yab borishga ehtiyoj his qilmaydi. Bu ham bu jamiyatimizdagi juda katta muammo deb qarayman. O'sha go'zallik salonlaridagi o'tirgan ayollar, men sizlarga rahmim keladi. Chunki sizlar o'sha o'zingizlarga majburiyat olgansizlar. Erkaklarga yoqishim kerak, chiroyli bo'lishim kerak. Buning uchun men sunniy o'sha go'zallik yaratishim kerak, o'zimni chiroyli qilishim kerak, bo'yanishim kerak degan majburiyat olganda o'ziga. Uni o'rniga nima deydi? Kitob o'qing demoqchi. Juda ham banalni gap aytmoqchi emasdimki, lekin ilm yana ham undan ham sunniy kiprikdan ham chiroyliroq qilishini aytmoqchi edim. Chiroyli bo'lmay ko'ringchi. Jamiyat nima qilar ekan? Jamiyatni bosimi da eng jamiyatni bosimidan dahshatli narsa yo'q. Jamiyatni bosimidan qo'rqib ko'p odamlar yaxshi va juda lekin asosan yomon ishlar qilib qo'yishadi.
sizcha to? Menda endi sizga savol tug'ilganda sizga tez keladi. Sizga savol tug'iladi. Qani, ma'lum. Mana jamiyatni bosim deyapsiz-ku. Oqstoba, siz aytayapsiz, men oilamda juda yaxshi o'sganman deyapsiz. Har tomonlama erkinman deyapsiz. Lekin boya aytdingizki, men ichimdan o'tadi, ko'p narsalar men ayta olmayman, men yoza olmayman deysiz-da. Mana jamiyatni bosim. Ko'ryapsizmi, siz oilangiz erkin, lekin baribir jamiyat bosimdan katta. Men shu narsa ham o'yladim-da, nimaga sizlar erkin bo'lmagansizlar, hozirgi fikringizlar erkin, men erkin o'sganman, lekin hamma narsadan qo'rqaman. Shu savol sizga. Men o'zim bilmayman. Hiç kim korkutmagan joyda o'zim qo'rqib o'tiraman. Jamiyat bosimidan men hammadan ko'p qo'rqaman. Bo'lmasa hech kim qo'rqutmagan, bilgan ishingni qil deyishadi haligacha. Menga nima? Ya'ni endi aytaman, oila bir nima bo'lsa, Zokirovlarni shaniga dog' tushadi. Ana Zokirovlardan o'shaning uchun bu mamnaqa deyishdan qo'rqaman. Lekin aslida men o'ylashimcha bu filmga bog'liq. Qanaqadir qo'rqolimi, bilmayman. Balki jamiyatni bosimlariga, jamiyatga ham bog'liqdir hisobi. Balki psixologdan so'rash kerak endi. Qayoqqa borib taqaladi bu narsalar. Lekin haligi gap shu jamiyat bosim qiladi. Shu bosimdan sal o'zimizni qanaqadir erkinroq tutishimiz kerak deydi. Uni chekirib ketmaslik kerak. Shu bilan podkast. Nechinchi vaqtda yakunlandi? Yakunlandi. Ura, o'rtoqlar.